hukm Afg'oniston hukumati Jumhuriyat qulamasdan ilgari 700 dan ortiq zavodlar, korxonalar, shirkatlar, tijorat shirkatlari bor ediki, ayollar boshqaruvchilari edi. Bu biroz bu 20 yilda ayollarni joygosini Afg'onistonda yaxshi qilgan edi. O'sha zamonlarda ham shu bular masalan san'atchilik yoki oshxonada har zotga ishlaganlarni bozor yo'q edi. Ya'ni katta bir nimalari bozor yog'li edi. Nima komyar bilan turkish ellar orasida imzo bo'lgan edi qolindi 180 mamlakatda 20 sinka olib boradi. Ya'ni 20 sin dollar Amerika dollariga. Bu narsalar bor edi. Ya'ni masalan Hindiston, ya'ni Amerika, ya'ni shu Yevropa kishvarlarida ayollar qo'l san'atining sodirot qilsangiz 100% Afg'oniston boshqa sodirotlari 95, 90, 80% o'sha tarifa bermoqdan bular voz kechgan, ya'ni tarifasini maf qilgan edi. Mutasabbi bu zamonga bir mushkul buki Afg'oniston hukumatini hech kim rasmiyatda tanimaydi. Ya'ni Tolibon o'zingiz bilasiz. Bu 3 yilda eng zo'r ketirgan bu Tolibon ayollarning ustiga ediki 150 dan ortiq hukm bergan, ayollar maktab ketmasin, ayollar uydan chiqmasin, ayollar bozorga ko'rinmasin. O'sha uchun ayollarga agar bozor bo'lsa, bular qo'l sanoyasini qayerda sotsin? Endi mana shu Afg'onistondagi hozirgi sharoitdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, mana shu hunarmandchilik bilan shug'ullanayotgan qolin bo'lsin yoki boshqa chorvachilik deb aytdingiz o'zingiz hozir, mana shu sohalarda faoliyat qilayotgan ayollarning mahsulotlariga ichki bo'lsin yoki tashqi bo'lsin bozor topish imkoniyatlari qanchalik, masalan nimalar qilinishi lozim? Ya'ni g'ayri mustaqim omorlardan olsam, yana Afg'onistonda qolinni to'qimoq yoki glam to'qimog'i biroz ko'paygan. Dalili shuki, xalqning iqtisodiyoti past keldi, ayollar majburan qolin to'qisalar. Ammo bizlarni bir yo ikki bozor bor shu zamonda. Bir Pokistonga ketadi, ikkinchisi Xitoy yo Chinga boradi. Bu endi basinda emas. Nimagaki bu ikki mamlakat ham ketsa, ko'p arzon matolarimiz ko'p arzon oladilar. Ya'ni boy Yevropaga, Amerikaga, Turkiyaga kelsa yo Avstraliyaga borsa, shu uchun ya'ni man nazarimda agar Afg'onistonda iqtisodiyotini bizlar yaxshi qilmoqchi bo'lsa yo shu hozir Toliblar xohlasa ki Afg'oniston iqtisodiyoti yaxshi bo'lsa, ziroat yonida eng muhim narsa buki ayollar san'atiga yo sanoatchiligiga bozor topish va ayollarni himoya qilish. Agar buni himoya qilmasalar, men mutmainmanki yana ham iqtisodiyot yomonlab, bundan ham keyin yomon bo'lib ketadi. Mutasabbi yo maalesef hech bir ish qilgan yoki ayollar san'ati uchun bir zot yopsa bular. Kichik-kichik bo'lsa ham ko'rgazmalar yo'lga qo'yilayotgani, u ko'rgazmalarda ayollar kichik sonda bo'lsa ham ishtirok etayotganlarni ko'rishimiz mumkin, shunday emasmi? Hukumat qilgan yo'q, buni injiyolar qilgan ayollarga ish o'rgatib beradi. Men o'shalar bilan buradan Turkiyadan gaplashdim. Ish o'rgatmoq bu ayollarimiz bir hafta, ikki hafta, uch hafta, besh hafta ishni biladilar. Ya'ni o'zlari qo'l san'ati bor, sizlar o'sha do'zandalik deysizlarmi, qolin deysizlar. Muhim bu ki siz o'sha ularni to'qigan yo tikkan matosini bozor topinglar. Ko'rgazmalarga, ya'ni Kobulda ba'zi viloyatlarga ko'rgazma, kichik yo o'rtalik ko'rgazmalar bo'lib o'tdi. Ammo ayollar sathi ko'p past edi. Toliblar hech ish qilmayapti deb aytyapsiz. Bu o'rinda xalqaro hamjamiyat nima qila oladi? Man nazarim bu ki xalqaro jamiyat ayollarni, xususan Afg'oniston ayollarini yo shu qizlarni shu zamon maktabdan ham qoldilar. U qizlar 18 yoshdan baland bo'lganlar, hammalari uyda o'ltirgan. Bularni himoyat qilmasa, mutmainan psixologiyalari yomon bo'lib ketishadi, tabora san'atlari, vaziyatlari yomon bo'lib ketishadi. Tolibon hukumati faqat bu shu hozir nima qilsin ayollarni, ya'ni nima deydi? Jamoadan hasb qilmoq istaydi. Siz ayollarni jamoadan hasb qilsangiz, unga qanday ko'rgazma tuzatasiz? Ya'ni men aytdim, o'sha xalqaro kichkina injiliya ham Afg'onistonda borsa, bular 10 shart qo'yib uni ijoza beradilar ki bir 30 ayolga, ya'ni sizlarning ustozlaring ayol bo'lsin, eshikni ko'ziga o'ltirgan o'sha qo'ruvchi ayol bo'lsin, hech kim muallida ayoldan boshqa bo'lmasin, kichkina bolalar, ya'ni o'g'il bolalarni 10 yoshidan baland o'rga kirmasin. Bu narsa menimcha qila olmaydi ki Afg'oniston ayollarini iqtisodiyotiga ma'sul bo'lib yaxshi qilsa. Endi oldinga nazar tashlaydigan bo'lsak, agar vaziyat shu tarzda davom etadigan bo'lsa, Afg'onistonda ushbu an'anaviy hunarmandchilik bilan shug'ullanayotgan ayollar uchun o'sish va barqarorlik istiqbollari qanday? Agar shunaqa davom etaversa, ko'p qo'l san'atlari bor, minchoq tizmoqmi, minchoq tikmoqmi,
ipak bilan tikmoqmi, do'ppi tikmoqmi, o'zbekchalar do'ppilar Afg'oniston shamoliga, ya'ni har bir viloyatiga, har bir shahrisini o'zini bir qizil yoshil do'ppilari borki, agar shu raqam davom qilib ketsa, manimcha mumkin 10 yo 20 yil ichida toza kelgan nasllarimiz yo qizlarimiz yo ayollarimiz ular shu momolardan qolgan san'atni esdan chiqarib, yo mana chakanduzli zardo'zli zotdan bularni bilmasliklari kerak va bular itib ketadi mutaassifona Afg'onistondan, ya'ni yo'qolib ketadi deysiz. Yo'qolib ketadi. Agar hukumatda xohish iroda bo'ladigan bo'lsa, mana shu bozorni yana qaysi mamlakatlarga kengaytirishi mumkin? Agar niyat iroda bo'lsa, shu zamonda bu hukumatni qilolar Qozog'istonda, Turkiyada, Pokistonda, Xitoyda, bu mamlakatlarga, hatto arab davlatlariga bozor topish imkoniyati bor bular qila oladi. Ammo ko'rgazmalarga, ya'ni ayollarni o'rnini ham haddaqal sahmini berish lozimda. Man aytmayman 100% bo'lsin, 20% bo'laman, 30% bo'laman, ayollar borib, ya'ni o'z ayol qilolar borib o'zini matosiga nima raqam bozor topishini o'rgat borsa, kuzatsa, bilsa qaysi matosiga bozor borligini bilmoq lozim.